Assalomu alaykum, hurmatli Siberian Wellness mijozlari, Siberian Wellnessni sevuvchilar. O'zinglar bilasizlar, Siberian Wellness mahsulotlari hammasi eko mahsulotlar, tabiiy hisoblanadi va eng yaxshi tarafi shundaki, bu mahsulotlar hayvonlarda test qilinmaydi. Mana ko'ryapsizlarmi, даже tabiatni ham asrash tarafdori. Endi azizlarim, bugungi mavzuyimiz bizni aynan mijozlar imkoniyati. Mana sizlar prosta xaridor bo'lmaysizlar bu kompaniyaga agarda sizlar qo'shilsanglar. Va bu kompaniyadan cashback karta оформление qilsanglar bo'ldi. Sizlar judayam katta, judayam ko'p imkoniyatlarga ega bo'lasizlar. Ayniqsa mijozlar, oddiy xaridorlar uchun ham kompaniya judayam zo'r imkoniyatlarni yaratib bergan, чтобы sizlarni xaridlaringlar juda chiroyli bo'lishi uchun, foydali bo'lishi uchun. Bugun aynan shu mijozlar imkoniyatini bizni spikerimiz Aruxan Alabergenova, qoraqalpog'istonlik nafaqada o'tirgan ayol, yoshlar ulug' sizlarga shu biznesni, shu kompaniyani, Siberian Wellness kompaniyasini mahsulotlarini qanday foyda bilan xarid qilish mumkinligi haqida va mijozni ayrim sekretlarini ochib beradilar. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Men Aruxan Alabergenova, Siberian Wellnessda o'sib kelayotgan liderman. Men bugun sizlarga doimiy klubi afzalliklari to'g'risida aytib bermoqchiman. Siberian Wellness kompaniyasi o'z mijozlari uchun maxsus doimiylik klubini taklif etadi. Doimiylik klubi bu klub doimiy xaridorlar uchun mo'ljallangan bo'lib, unda qatnashib, turli imtiyozlar, chegirmalar va sovg'alarga ega bo'lasiz. Klub a'zolari har bir xaridlardan so'ng bonuslar to'plashi mumkin. Sizlarni esa kelgusi xaridlaridan foydalanishlari mumkin bo'ladi. Bu doimiylik klubiga qo'shilish uchun kompaniyadan ro'yxatdan o'tish kifoya bo'ladi. Salomatligingizni yaxshilash uchun doimiylik mijoziga aylanganingizda siz uchun yangi imkoniyatlar eshigi ochiladi. Kompaniya mahsulotlarini xarid qilib, sovg'alarga ega bo'lasiz. Buning uchun kompaniyadan ro'yxatdan o'tib 3 oy 50 balldan xarid qilasiz va sovg'alarga ega bo'lasiz. Keyingi 3 oy yana 50 balldan ketma-ketlikda mahsulotlar xarid qilasiz va yana sovg'alarga ega bo'lasiz. Keyin esa 6 oy ketma-ketlikda 50 balldan mahsulotlar xarid qilib, yana sovg'alarga ega bo'lasiz. Doimiylik klubi dasturida cheklanmagan marta qatnashish mumkin bo'ladi. 6 oylik doimiylik klubi ishtiroki uchun sovg'alar orasida Immunobox, Beauty Box, Parfum va Omega 3 mahsulotlari mavjud. 3 oylik ishtirok uchun esa Parfum mini versiyalarining katta tanlovi va parvarish vositalari mavjud. Mana shu mahsulotlar ichidan xohlaganingizni tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. Mana kompaniyadan ro'yxatdan o'tib, 3 oy ketma-ketlikda mahsulot xarid qilasiz va sovg'alarga ega bo'lasiz. Keyin yana 3 oy ketma-ketlikda 50 ballik mahsulot xarid qilib, yana sovg'alarga ega bo'lasiz. Keyin esa 6 oy ketma-ketlikda 50 ballik mahsulot xarid qilib, yana sovg'alarga ega bo'lasiz. Bizning komandamizda ko'pgina mijozlar sovg'alarga ega bo'lishgan. Bu kompaniyada faqat sovg'alar bilan cheklanib qolmasdan 5% dan 15% gacha cashbacklarga ham ega bo'lasiz. Bu cashbacklarni keyingi xaridlaringizda ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Bu degani уже siz arzon olishni boshlaysiz-da. Mana birinchi xarid qilib oldingiz, bo'ldi, keyingisiga уже arzon olasiz. Yana kamiga 3 oydan keyin teppa-tekinga bitta chotki sovg'ani ham olishingiz mumkin. To'g'rimi, Aruxan opa? To'g'ri. Men bu kompaniyada nafaqat sog'lig'imni tiklayapman,
balki daromad ham qilyapman. Agarda sizlar ham biznesga qiziqsangiz, bizda tayyor o'quv sistemamiz bor. Sizlarni komandamga taklif qilaman va o'rgatishga tayyorman. Sizlar bilan Siberian Wellnessda o'sib kelayotgan lider Aruxan Allabergenova bo'ldi. Aruxan opa, sizga savolim bor. Qarang, siz mana qarang, bu yerda zo'r oyliklarga уже chiqyapsiz-da. Aytingchi, siz nafaqangiz necha pul? Mening nafaqam 2,5 million. Lekin bu yerda Siberian Wellness kompaniyasida siz 2,5 millionni salkam ikkitasini olyapsiz-ku. Ha, to'g'ri. Ko'ryapsizmi? Qanaqangi foydali. Nafaqaga qo'shimcha daromad. Mazzami, Aruxan opa, yoqyaptimi sizga? Albatta maza. Ha, yashang. Rahmat Aruxan opa. Ko'rdinglarmi? Aruxan opani foydalarini uyda o'tirgan holda. Birinchi albatta ular kim bo'ldilar? Birinchi ular mijoz edilar. Keyin esa o'sha buyog'iga biznesiga ham qiziqib ketdi. Chunki bizda tayyor o'quv darsliklarimiz bor. Shuni sizlarga o'rgatadigan. Plus ko'rib turganingizdek 2,5 millionlik nafaqasiga qo'shimcha tarzda o'sha 4,5 million olib yotibdilar-da. Mana ko'ryapsizmi? Qanday mazza. Ikkalasini qo'shganda qanday zo'r daromadlar bo'ladi. Sizlar ham shuni xohlasanglar, albatta kompaniyani chetlab o'tib ketmang. Balki bizni kompaniyamizdagi eng sifatli, eng zo'r mahsulotlarimizni xarid qilish uchun albatta Siberian Wellnessga nazar tashlang, e'tiboringizni qarating va kiring. Chunki bu yerda ko'rib turganingizdek, nafaqada pensionerka, oddiy pensionerka, uyda buvi, nevaralar to'la, kelinlar bor, lekin esa qo'shimchasiga daromad ham qilib o'tiribdilar, no plus sog'lig'ini ham tiklayaptilar. Chunki o'zlari aytuvdilar, oyoqlarida muammosi bor, aynan shu oyoqdagi problema bilan kelib, sog'lig'ini tiklab, qo'shimcha daromad qilib ketdilar, o'zlari bilmagan holda. Ko'ryapsizmi? Buni esa ular qo'lidan keldimi? Demak, bizni sistemamiz ularga yordam berdimi ishlash uchun? Demak, sizlarga ham yordam beradi. Endi esa sizlarga yana bitta yangilikni aytib o'tay. Bu yangiligimiz hozirgi kunda rozыгрышimiz bo'lyapti. Rozыгрышni keyin translировать ekran qilib ko'rsatib aytaman. Aruxan opa, mikrofoningizni o'chirib yuboring. Bu rozыгрышimiz haqida bir-ikki og'iz aytay. Hozir как раз vaqti foydali xaridlar qilishga va kompaniyaga mijoz bo'lib kirishga, mijozga aylanishga, cashback kartani оформление qilishga. Bu yerda rozыгрыш o'rischa yozilgan, endi o'zingizlar bilasizlar, Sibirskaya здоровье kompaniyasidanmiz. Bu ruscha. Lekin men sizlarga hozir buni перевод qilib beraman. Bu yerda sharti shundan iboratki, siz 21, ya'ni уже kechadan beri xarid qilishni boshlasangiz kompaniyada 30-chislgacha, aprelgacha, 30-aprelgacha xarid qilsangiz, bu примерно 50 balllik mahsulot, ballda biz hisoblaymiz, sizlarga esa pulini aytaman. Bu где-то 400 minglik atrofida mahsulot xarid qilasiz. Kompaniyadan o'zingizga salomatligingiz uchun foydali mahsulotni xarid qilasiz, eng sifatli, eng zo'r eko mahsulotni xarid qilasiz va bu rozыгрышda qatnashishni boshlaysiz. Sizga bitta nomer beriladi. Agarda уже 800 minglik narsa olsangiz, unda ikkita nomer beriladi. Va bu nimalar o'ynaladi rozыгрышimizda? Qanaqangi sovg'alar qo'yilgan? 60 ta 150 ming atrofidagi pullar, ya'ni 1000 rublda hisoblanyapti. Kursga qarab sizga agar yutib olsangiz, albatta balansingizga o'tkazib berishadi. Где-то 150 ming atrofida. Вот 60 ta 150 minglik pullar. Qarang qanday mazza. Va 4 ta superpriz, qimmatbaho sovg'alar. Bular robot помощник o'qin. Oyna yuvgich robotlari ham chiqqan-ku, hozir o'zi robot bo'lmagan narsani o'zi qolmadi. Xullas o'shanaqangi oyna yuvgich. Undan keyin esa aerogrill, keyin esa smartfon Honor 108 degan. Men uni ko'rib chiqdim. Juda ham yaxshi telefon ekan va pamyati esa katta ekan. 128 gigabaytlik pamyati bor ekan. Bu juda zo'r degan. 60 emas, nabarat ko'p. Keyin esa oxirgi esa multipeker degani, ali pishirgich. Nima deydi? Multipekerni nima deb aytadi buni? Bunaqangi shirinlik pishirgich bo'ladimi? Shunaqa bo'ladimi? Istadim bunday. Shunaqa sifatda endi xullas kalom. Shunaqangi pishirgich. Mana sizlarga chotki sovg'alar. Adashmasam mana bu bo'lish kerak. 4-chi qilib qo'yishgan.
Shu. O'shanaqangi sovg'alar o'ynaladi. Albatta foydalanib qoling. Siz nimaga erishasiz? Qarang. Ro'yxatdan o'tdingiz kompaniyadan. Sizni taklif qilgan insonga e'tibor qarating. Sizni taklif bekorga qilmaydi. Taklif qilgandan keyin ro'yxatdan o'tdingiz va o'zingiz uchun mahsulotni attiga 400 minglik narsa oldingiz. Qarabsizki, ro'yxatdan o'tganingiz uchun kompaniya sizga cashback qaytaradi. Ya'ni olgan xaridingizga qarab sizga pulingizni qaytarib beradi. Где-то 40 ming, 50 ming pulingizni qaytarib beradi kompaniya. Undan tashqari esa siz rozыгрышdan nomer olib, mana shunaqangi qimmatbaho bizni sovg'alarimizga erishishingiz mumkin. Bu ham omadda, balkim erishib qolasiz rostdan, qattan bilasiz. Undan tashqari esa hozirgi aksiyada ham qatnashishingiz mumkin bo'ladi. Hozirgi aksiyamiz 3 oylik sertifikatlar. Ularga erishish uchun atigi 550 minglik xarid qilasiz. Salgina 150 ming qo'shib yuborsangiz bo'ldi. Qarabsizki, tekin mahsulotlar, ya'ni kompaniyani tekin podarkalarga erishishingiz mumkin bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Bittada 3 ta quyonni o'ldirar ekanmiz. Ko'ryapsizmi? Qanday mazza. Shularga albatta erishish uchun o'zingizni sizni taklif qilgan konsultant bilan batafsil gaplashib oling. Yoki shu gruppada ham yozsangiz bo'ladi. Biz sizga batafsil tushuntirib beramiz. Nimalar, qanaqa va qanday. Bo'ptimi? Albatta shu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, keng ijtimoiy tarmoqlarda qaramasdan o'tib ketmang. Balkim обязательно shu videoni qo'ygan insonga lichkasiga yozing. Chunki ular sizni ham batafsil tushuntirib beradi. Nimalar bu yerda qanaqa zo'r imkoniyatlar borligini. Xullas shunaqa, mana shunaqa yangilik. Bizda shunaqangi zo'r narsalar, zo'r podarkalar, zo'r imkoniyatlar bor. Foydalanib qoling. Ular hammasi haqiqat. Bizda ham ko'pchilik yutgan. Aytmoqchi, yutganlar, mana Nasiba opa bor, mana Marg'uba opa bor. Sizlar axir nima deydi, 1000 rubldan pullar yutib olgansizlar-ku. Bitta gapirib boringlar-da. Bu haqiqatligini ko'rishsin hamma. Assalomu alaykum hammaga. Sog' salomatmisizlar, gruppamiz a'zolari. Va alaykum assalom. Birinchi oy a'zo bo'lganimda men 150 ming pul ham yutib olgan edim. Bu o'ylagandimki, meni qiziqtirish uchun menga chiqdi deb o'ylagandimda to'g'risi. Keyin bilsam, unaqa emas ekan. Xudodan bo'lib o'zim yutib olgan ekanman-da, o'sha rozыгрышda yutib olganman-da 150 ming so'm pulni. Keyin ikkinchi oyda yana rozыгрышga qatnashib qoldim oyning oxirida. Yo'q, ikkinchi oyda yutmadim, uchinchi oyda. Keyin Xudoga tavakkal qildim. Yana 3-oyda ham yutib oldim 150 ming so'm pul. Oradan yana bir oy tushdi-yu, yana Xudoga tavakkal qildim. Xullas kalon 3 marta men 150 ming so'mdan pul yutib olganman. Keyin ana bu 200 klubga a'zo bo'lganman boshidayoq. 200 klubga a'zo bo'lganimda sразу menga o'sha cashbackga menga 25% pul qaytib kelgan bo'lsa, keyin yana 200 klubimga bunisi oyda 500 ming so'mlik mahsulotni 150 ming so'm pulimga olganman-da sotib. Demak, menga 350 ming so'm sof foyda, yana plus menda rozыгрышda 150 ming so'm. Ikkinchi oyda olinadigan meni ichadigan dorilarim menga xullas kalon tekinga kelgan. Shu uchun chekinmasdan hamma shu narsani qilishini juda ham xohlayman-da. Ish qilib men ko'p foyda ko'rganman. Ana o'zimni qizim yozildi orqamdan. Keyin mana Lobar, Ruxshona davom ettiribdi, qizlari davom ettiribdi o'qishini ham. Hozir Ruxshona gapirdi Lobarni joylariga. Ana shu juda ham haligi tirishqoq, harakatchan qiz. Shunday havasim keladi shu qizchaga. Yosh bo'lishiga qaramasdan harakat qiladi. Ana shu nimalarni dara o'rganib oladi. Agar bu o'zini izlanishda davom etsa, xuddi sizni singari lider bo'lib ketsa kerak. Rahmat Nasiba opa, o'ylaymizki shunaqa ham bo'ladi. Chunki yoshlar ayniqsa juda ham haligisi kuchli, qoni qaynoq bo'ladi-da. Agarda rostdan ham biznesni o'rganmoqchi bo'lsalar, bizda o'zingiz bilasizki, darsliklarimiz bor, tayyor ijtimoiy tarmoqlarni ham o'rgatishimiz mumkin. Shuning uchun men bilan alohida yana gaplashamiz buni siz bilan. Qulayliklarini hammasini aytib beraman. Agar yoqsa, bemalol qo'shilishingiz mumkin bo'ladi. Rahmat. Yana kim pul yutib olgan, adashmasam, Komola ham yutib oldi. Komola, davay mikrofoningizni yoqing, bitta maqtanib qo'ying, siz ham yutib olganingizni. Assalomu alaykum. Xayrli kech hammaga. Men ham o'tgan oyda oxirgi qilgan xaridim orqali rozыгрышdan 2 ta nomer olib, oxirgi nomerim yutuqli bo'lib chiqdi. Xursand bo'ldim.
Gulnor opa xabar bergan edi. Xursand bo'ldim. Anaqa faqat biz komandadan chiqyaptimikan yutuqlar? Juda katta. Mani ustozim, liderimiz, bizni katta lider, ya'ni sizlarni ham ustozinglar hisoblanadi. Tatyana Go'rni komandasi juda ham katta. Ularda ham yutuqlar chiqyapti, yutishyapti. Lekin mani qo'limni mamnaq ushlab turaman. O'zbekiston olg'a deb, biznikilar yutsin deb. Chunki ular ko'pchiligi Rossiya, Belarus, boshqa davlatlardan-da. O'shaning uchun. Qarang, juda chiroyli o'tgan safar zo'r bo'ldi-da. Nishonovami familiyangiz sizni? Ha, Nishonova. Qarang, Nishonova Kamola yutuq chiqdi-da, keyin esa Shohida opani ukasi ham yutuq chiqqan. Familiyani qaranglar. Nishonov Kamoliddin. Nishonova Kamola, Nishonov Kamoliddin. Вообще zo'r bo'ldi-da. Rosa kulamiz Gulapa bilan. Xullas zo'r. Ikkalasi qarindosh emasmi deb ham kulishdi, aka singil emasmi deb ham. Yo'q dedik, yo'q. Shunaqa zo'r bo'ldi. Mana shunaqangi bizda yutuqlar bor azizlarim. Shuning uchun bizni komandaga qo'shiling. Biz sizlarga mijozlar uchun ham foydalarini ko'rsatib, sizlarga chiroyli konsultatsiyalar qilib beramiz. Bizda hamma bizni konsultantlarimiz mana hozir o'tirishibdi webinarda. Ular hammasi o'sha o'quvli ekspertlardek teng gapirishadi-da, chunki ular ham bizni darsliklarimizdan o'tib, shu konsultatsiyalar, sizlarga to'g'ri konsultatsiyalar berish uchun ekspertlardan o'rganishyapti. Shuning uchun bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi bizni hamkorlarga. Undan tashqari esa biznesini o'rganaman desangiz, bemalol qo'shilishingiz mumkin, chunki bu yerda ham daromadlar bor. O'zingiz ko'rdingiz, bizni nafaqadagi pensionerkamizda xullas. Qanaqangi zo'r daromad olyapti, pensiyasidan ham kattaroq. Mana shunaqangi narsalarga erishish uchun esa bizni komandamizga qo'shiling, chunki bizda darsliklar ham bor, o'shalarga ham azizlarim. Ijtimoiy tarmoqlarni keyin ham o'rgatamiz, xullas. Mana shunaqa gaplar. Yoshni farqi yo'q. Siz xoh yosh 18 yosh bo'lasizmi, xoh mana ko'rib turganingizdek nafaqada bo'lasizmi, hammaga bir xil chiroyli qilib o'rgatamizki, sizni hamma epla oladida, xullas gap. Chunki oddiygina bu darsliklarimiz. Shunaqa. Webinarimiz bugun o'ylaymanki zo'r bo'ldi. Sizlarni izohlaringlarni kutib qolaman. Обязательно kim qo'shilmoqchi bo'lsa ham yoki kimga webinarimiz yoqqan bo'lsa, izohinglarni kutib qolamiz. Keyingi webinarlarda ko'rishguncha azizlarim. Salomat bo'linglar. Spikerimiz esa bugungi Aruxan Alabergenova bo'ldilar, Qoraqalpog'istonlik. Shunga e'tibor beringlarki, ular Qoraqalpog'istonda uyda o'tirib bizga webinar hozir o'tkazdilar. Men esa Toshkent viloyatidaman, Angren shahrida azizlarim. Ko'rdinglarmi? Cheksiz bu ijtimoiy tarmoqlar. Xursandman. Mayli, salomat bo'linglar. Yaxshi dam olinglar. Xayr.